O'zbekistonda omikron shtammi aniqlangani sabab 15-yanvardan turli tadbirlar tashkil etish taqiqlandi. Assalomu alaykum qadrli mehmon. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Videolarni like bilan baholashni unutmang. O'zbekistonda koronavirusning omikron shtammi aniqlangani munosabati bilan 15-yanvardan boshlab mamlakatda bir qator cheklovlar joriy etiladi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Qayd etilishicha 15-yanvardan boshlab xorijiy davlatlardan mamlakatga tashrif buyuruvchilar kelishidan kamida 48 soat oldin topshirilgan koronavirus infeksiyasiga PCR test natijasi bo'yicha manfiy ko'rsatkichli ma'lumotga ega bo'lishi lozim. Shuningdek, koronavirus infeksiyasiga PCR test natijasi bo'yicha manfiy ko'rsatkichga ega ma'lumotnoma bo'lmaganda aeroport, temir yo'l vokzallari va chegara o'tkazish punktlarida tashkil etilgan koronavirus infeksiyasiga ekspress test topshirish shart. Vazirlik idoralari va boshqa davlat tashkilotlari hamda xo'jalik birlashmalarida mamlakatda amal qilayotgan karantin cheklovlari sharoitida aholi salomatligini ta'minlash mamlakatda epidemiologik vaziyat barqarorligini saqlash maqsadlarini ko'zda tutib turli tadbirlar tashkil etish taqiqlandi. Eslatib o'tamiz, mamlakatga kelgan xorijiy davlat fuqarosidan COVID-19 ning yangi omikron shtammi joriy yilning 7-yanvar kuni aniqlangan. Shu sababli barcha tashkilot, korxona va muassasalarda yirik savdo majmualari, supermarketlar, ko'ngilochar muassasalarning kirish qismida niqobda bo'lish, ijtimoiy masofani saqlash, tana haroratini o'lchash amaliyotlari qat'iy rioya etilishi ta'minlanadi. Shuningdek, emlanmagan xodimlar ishga qo'yilmaydi. Vazirlik va idora rahbarlari tashkiliy shaklidan qat'iy nazar barcha tashkilotlarda ishchilarning emlangandan so'ng ish joylariga kiritish ruxsat beriladi. Tartibni buzgan tashkilot rahbarlariga nisbatan qonun hujjatlarida belgilangan tartibda qat'iy chora ko'riladi. Oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida ta'til davomida koronavirus infeksiyasiga qarshi to'liq emlash ishlari ko'riladi. Ushbu tadbirlar OTM rahbarlari shaxsan mas'ul etib belgilanadi.